O'zbekistonda 15-yanvarga kelib, kuz oylari boshidan beri kirib bo'lmayotgan YouTube va Facebook qisman ochilib ketdi. To'liq ochilmasa-da, asosan internet provayderlari orqali kiruvchilarda muammo bo'lmayotgani aytilmoqda. Ammo mobil aloqa operatorlarining internetidan foydalanuvchilar hali ham muammoga duch kelayotganini aytishgan. Telegramdagi Davletov UZ kanali o'tkazgan o'ziga xos kichik so'rovnomada ishtirok etgan 2000 dan ortiq respondentning atigi 30% YouTube va Facebook ishlayotganini aytgan. Shunday bo'lsa-da, O'zbekistondagi internet nashrlari ushbu xabarni xursandchilik bilan xush xabar deya berishgan. Yo qudratingdan YouTube va Facebooklar VPN siz ishlab ketdi deb yozadi Twitterdagi foydalanuvchi. Telegramda mashhur bo'lgan xushnudbek.uz kanali Facebook VPN siz ishlasa xursand bo'ladigan zamonlarga ham yetib keldik. Tabriklayman. Aslida bo'lishi kerak bo'lgan narsani ham ko'zimizga surtib ne'mat sifatida qabul qilib yuborishimizga oz qoldi deb yozdi. Ayrimlar bu ijtimoiy tarmoqlarning ishlab ketishini prezident Shavkat Mirziyoyevning Germaniyaga bo'ladigan rasmiy tashrifiga ham bog'lagan. Oldinroq O'zbek Telekom kompaniyasi Facebook va YouTube'ning O'zbekistonda ochilishidan manfaatdor ekanligini, bu borada qattiq ishlayotganini va natija bo'lishi bilan hammani boxabar qilishini bildirgandi. Biroq O'zbekistonda monopol tashkilot bo'lgan O'zbek Telekomning bu gaplariga foydalanuvchilar shubha bilan qarashgandi. Ularga ko'ra, Facebook va YouTube'ning bloklanishi to'g'ridan-to'g'ri rasmiylarga bog'liq. Ushbu taxminlarni O'zbekiston axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligidagi manba ham tasdiqlayotgandek. 15-yanvar kuni gazeta.uz'ning hukumatdagi manbasi ijtimoiy tarmoqlardagi blokirovkaga olib tashlanganini tasdiqlagan. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligida ishlaydigan va nomi keltirilmagan bu manbaning aytishicha, to'siqlarning olinishi vaqtinchalikmi yoki doimiyligi noma'lum. Blokirovka olib tashlanganini tasdiqlash qachonlardir blokirovka o'rnatilganini ham tasdiqlashtir deb yozadi Telegramdagi Muhrim kanali. Unga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarning blokirovka qilinganini tan olish shu vaqtgacha bu borada vazirlik tomonidan aytib kelingan sabablarning yolg'onligini ko'rsatadi va buning uchun jazo berish kerak. Blogerlar yolg'on gapirgan amaldorlarni jazolash haqida gapirib turgan bir vaqtda O'zbekistondan Facebook va YouTube'ni bir ishlab, bir ishlamayotgani haqida bir-biriga zid xabarlar kelmoqda. O'zbekistonliklarning quvonchi uzoqqa cho'zilmagan ko'rinadi.